Undan avvalam ko'plab payg'ambarlar yuborildi. Mendan keyin ham yuboriladi. Odam alayhissalom butun insoniyatning otasidir. Nuh va katta bobom Ibrohim mendan oldin yuborilgan payg'ambar edilar. Yusuf va qolgan payg'ambarlar mendan keyin kelishadi. Ismi Ahmad bo'lgan so'nggi payg'ambar amakim Ismoilning avlodidan dunyoga keladi. Otajon, qaysi payg'ambar barchasidan ulug' va ustundir? So'nggi barchamizdan ulug' va ummati ko'p bo'lgan payg'ambardir. Har bir payg'ambar dunyoning bir qavmini haqqa da'vat qilish uchun yuborilgan. Masalan, men o'z qavmimni haq yo'liga boshlash uchun yuborilganman, lekin bir payg'ambar yuboriladiki, u yaratganning hukmini butun insoniyatga yetkazadi. U oxirgi payg'ambardir.